O'zbek-xitoy vaksinasining 2- va 3-dozalari bilan emlash to'xtatildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Agarda kanalimizga birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Xabarlarimizdan birinchilardan xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonlik fuqarolarni O'zbek-xitoy vaksinasining faqat 1-dozasi bilan emlash haqida ko'rsatma berildi. Kun o'zga O'zbek-Xitoy vaksinasini 1-dozasini olgan fuqarolardan murojaatlar kelib tushmoqda. Ma'lum bo'lishicha, emlash punktlariga mazkur vaksinaning navbatdagi dozasini olib kelish uchun murojaat qilgan fuqarolarga 1 haftalik muddatdan so'ng kelishi so'ralgan. Bu esa aholining ko'plab savollariga sabab bo'lmoqda. Chunki odamlar bu haqida hali ogohlantirilmagandi. Bugun 9 avgustdan boshlab O'zbekistonda O'zbek-Xitoy vaksinasining 2 va 3 dozalari bilan emlash 1 hafta muddatga to'xtatilgan. Bu haqida Kun.uz'ga jamoat osoyishtalik va sanitariya xizmati matbuot kotibi Muhammadjon Bozorov ma'lum qildi. Kun.uz muxbiri aniqlik kiritish uchun Muhammadjon Bozorov bilan bog'landi. Uning ta'kidlashicha O'zbek-Xitoy vaksinasining 2 va 3 dozalari bilan emlash vaqtincha to'xtatildi.